Qizlar, mana bu narsaga qaranglar, bular hammasi alohida alohida, lekin вообще dahshat. Mana bu pidjak, bu лён, ichidagi mayka ham alohida, shim ham alohida, shim hibi, hammasi yozgi. Qizlar, maza qilib kiyadigan. Qaranglar, kunduz kuni ham bemalol kiyib yursanglar bo'ladi, oldini ochib yursanglar ham bo'ladi. Man ocholmayman, ichimdagi mayka kichkina razmer, kattasi qolmagan. O'shanga tirsillab turibdi, o'shanga ocholmayman. Qizlar, razmerlar 42dan 48gacha. Sifat bomba, narxlar вообще shokolad. Qiziljonlar, вообще zo'r a. Qizlar, hammanglarni Telegram kanaliga o'tinglar, kutaman. Narxlar o'sha yerda yozilgan. Bu yerda просто narxi eslab qololmayman, ham vaqtim ham yo'q, ham Instagramga yoqmaydi narx aytilganda. Shunaqa o'sha gap. Eng zo'r narsalar faqat mani do'konimda. Mani klientlarim buni yaxshi bilishadi.